Лавина 140 Ushlang aka mahkam bo'lingiz. Sog'ayib ketasiz. Biz davolatamiz sizni. Xudo xolasa. Alaka, hamma duoda o'g'inlarimiz aka, mahkam bo'ling. Oz qoldi, hammasi yaxshi bo'ladi aka. O'zingiz kelasiz aka. Всё. Хотя у него двигается он вообще, да, жив такой. Ну, на вообще. Assalomu alaykum. Zan ko'rib turgan yurtdoshlarim, boshimga kulfat tushdi. Og'ir ahvolda yotibdilar aka. Akam Vibirskiy shahrida, Sankt-Peterburgda Vibirk degan zagir tarafda o'shaqda ishlab yuraydi. Akam ishdan qaytayotgan vaqtda noma'lum kishilar akamni tan jarohati yetkazib, akamni urdilar. Akam bolnitsaga tushib qoldi 14 noyabr kech soat 5:30-6 atrofida. Shundan beri akam komada yotibdi. U yerda doktorlar yaxshi qarab e'tibor bermadi. Chunki u yerda boshini operatsiya qiladigan doktorlar yo'q ekan. Ular shaharga olib ketib operatsiya qilishimizni so'radi. Hozir akam og'ir ahvolda. Operatsiyaga shaharda hamma bolnitsalar platni bo'lgan uchun akamni bu yerga olib kela olmayapman. Hamma joyda pul so'rayapti. Posolstvoga ham murojaat qildim. Posolstvo bir bolnitsa topib berdi. Bu bolnitsa ham pullik ekan. 1 million atrofida pul so'rayapti. Menda unaqa pul yo'q.